Toshkentda havo ifloslanishi har yili 3000 dan ortiq kishining bevaqt o'limiga olib kelishi mumkin. Afsuski, Toshkent dunyoning havosi eng iflos shaharlari reytingida yana top 5 talikka Bunga yechim bo'ladigan Karcher AF20 modelimiz. Ko'pchilik so'ragan Karcher firmamizdan очиститель imiz keldi. Hozirgi changli kunlarda bolalarda allergiya va astma ko'p uchrayapti. Очиститель imizni xarakteristikasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, 20 dan 40 kvadratgacha mo'ljallangan bo'ladi. Xo'p, buni o'chirib yoqish displeyi sensorli bo'ladi. Скорость i 3 talik bo'ladi, 5 yumli bo'ladi. Детский rejimi bor. Buni blokka solib qo'ysanglar bo'ladi. 3 sekund ushlab turasizlar. Blokka tushadi o'zi. Va taymeri bo'ladi. Taymeri 2 soat, 4 soat, 6 soat, 8 soat. Kechki rejimi bor. 5 yumli bo'ladi. Uni ham yoqib qo'ysanglar bo'ladi. Tovushi umuman chiqmaydi. Bu очиститель imizni eng katta yutuqlaridan bittasi губка si моющий bo'ladi. Bemalol yuvib-yuvib ishlatib turasizlar. Mana tagini shuni ochish ham unaqa qiyin joyi yo'q. Ko'rganinglardek, мелкий пористый bilan крупный пористый губка lari bor. Ikkita chetida bo'ladi. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, narxi 195 dollar. Pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.